Otajonim, qadringizga yetyapman kech kirib. Ulg'ayapman, aqlu hushim o'zgaryapti yosh kirib. Kelinglar borimga, mana tushlarimga kirib. Xato qilsam urishib, erkalab, tanbehlar berib. Qanaqa hayotga tashlab ketyapsiz bizni? Sinovlar tushganda eslayapman sizni. Irodasi kuchli ekan, yetmayapti sabrim. Siz aytyapsiz qurib ketgan qabrim. Erkak mas'uliyati og'ir, taqdir ustidan kularkan xotin, oilasi uchun bo'xtonlarga botib, vaqti kelsa erkaklik g'ururini sotdi. Erkak mas'uliyati og'ir, taqdir ustidan kularkan xotin, oilasi uchun bo'xtonlarga botib, vaqti kelsa erkaklik g'ururini sotdi.